Lotin Amerikasida suratga olingan eng muvaffaqiyatli seriallardan biri Muhabbat qahvasi efirga uzatilganiga 26 yil to'ldi. Serial sabab mashhurlikning cho'qqisiga chiqqan aktyorlar bilan birga o'sha davrlarni yodga olamiz. Serial syujeti: bepoyon qahva dalasi. Bir guruh ishchilar u yerda qahva donachalarini terish bilan band. Ular orasida yoqimli ovozga ega jingalak soch Gaviota ham qo'shiq kuylab qahva termoqda. Oddiy qahva emas, muhabbat qahvalarini. Badavlat fermer Octavionning dafn marosimiga tashrif buyurganlar ichida uning nabirasi Sebastian ham bor. U qahvachi qizga oshiq bo'lgan. Londonga o'qish uchun ketgan Sebastian va uni izlab ortidan begona yurtlarga borgan Gaviotaning oldidan chiqadigan bir qancha to'siqlar mavjud edi. Muhabbat qahvasi seriali ssenariysi marhum yozuvchi Fernando Gaytanga tegishli bo'lib, 1994 yilda ekran yuzini ko'rdi va qahva teruvchi Gaviota ismli qiz va mashhur qahvachilar oilasining vakili Sebastianning muhabbati millionlab tomoshabinlar e'tiborini tortdi. Venesuelaning Bogota shahrida joylashgan qahva dalalari va shahar manzaralari orasida kechgan muhabbat hikoyasi qahva madaniyatini butun dunyoga mashhur qilgan eng birinchi serial namunasiga aylandi. Film muvaffaqiyatga erishgan Gaytan 58 yoshida miokard tufayli vafot etdi. Bosh qahramon Gaviota, Margarita Rosa de Francisco 28 yosh, Sebastian esa Guy Ecker 25 yoshda edi. Film mashhurlik bilan birga bir necha nominatsiyalarda ham g'olib bo'ldi. Margarita Rosa de Francisco. Margarita 1965 yil 8 avgustda Kolumbiyaning Kali shahrida tug'ilgan. U musiqachi va aktyor Gerardo de Francisco hamda modelyer Mercedes Bakoroning qizi edi. Uning opasi Martina de Francisco ham teleboshlovchi bo'lgan. Margarita bolaligida Kali shahridagi Antonio Maria konservatoriyasi balet yo'nalishi bo'yicha ta'lim oladi. Va birozdan so'ng umurtqa pog'onasidagi kasallik tufayli bu sohani tark etishga majbur bo'ladi. Keyinchalik ingliz tilini o'rganish maqsadida Nyu-Yorkka ketadi va 1984 yil yil go'zali e'tirofiga sazovor bo'ladi. 1984 yil Kolumbiyadagi milliy go'zallik tanlovida vitse-tojga ega bo'ladi. Afsuski, 1985 yilda o'tkazilgan dunyo go'zali tanlovida avvalgidek muvaffaqiyatga erisha olmaydi. 1986 yilda rejissor Julio Sezarning Galita Ramirez telenovelasida Carlos Vives bilan uchrashadi va oradan 2 yil o'tib ular turmush quradi. Shu tarzda bir qancha muvaffaqiyatli rollar ijrosidan so'ng u 2003 yili 46 yoshida o'zidan kichik 38 yoshli Daniel Castellaga turmushga chiqqan. Guy Frederick Ecker. Serialda Sebastian rolini ijro etgan aktyor Guy Frederick Ecker 1959 yil Braziliyaning San-Paulo shahrida dunyoga kelgan. U ota-onasi AQShdan Braziliyaga ta'tilga kelgan paytda dunyoga keldi. Oilada 3-chi bo'lib tug'ilgan farzandning akalari va singillari ham bor. Aktyor 3 tilda: portugal, ispan va ingliz tillarida bemalol so'zlasha oladi. U AQSh va Lotin Amerikasida suratga olingan ko'plab filmlarda rol ijro etgan. U ijodi davomida hammasi bo'lib 19 dan ortiq kino va telenovelada suratga tushgan. Aktyor ham partnyori kabi 2 marotaba oila qurdi. Birinchi turmush o'rtog'i amerikalik aktrisa, xonanda, teleboshlovchi va prodyuser Nia Pils edi. Yana shunday hol takrorlandi va ular ajrashdi. Ikkinchi turmush o'rtog'i Estella Sainz bilan u mustahkam oila qurdi. Ular 2 farzand ko'rdi.